Men hayotimda hech kimga shu paytgacha paxta qo'ymaganman, nohaq odamni siz haqsiz demaganman, yolg'on gapirmaganman. U kambag'al, bu boy deb ajratmaganman. Odam umuman ajratmaydi. Tilimiz bir, dinimiz bir, erta o'lsak boradigan joyimiz bir, tug'utimizni kim ko'taradi? Alloh poshsho. Hammamiz qilgan gunohimiz va savobimizga yarasha, qilgan amalimizga yarasha javobini beramiz Alloh oldida. Hamma o'zi uchun o'zi javob beradi. Birovni go'riga birov tushib javob bermasa. Xullas shunaqa gaplar. Hech kimni orqasidan yomonlash, gapirish yo'q. Men uchun hamma yaxshi. Eng avvalo men o'zimni juda ham yaxshi ko'raman. O'zimni hurmat qilaman. Nimadir yegim kelyaptimi? Demak, organizmim shuni xohlayapti. Demak, yeyishim kerak. Nimadir kiygim kelyaptimi? Demak, o'sha narsani kiyishim kerak. Tamam. Boshqalarning fikriga qo'yib qo'ygan joyim bor. Eng asosiysi Alloh menga sog'lom aql berib